Moskva meri Sergey Sobyanin qaroriga ko'ra 15-apreldan boshlab Moskva shahri va viloyatida yashab ishlovchilar uchun maxsus ruxsatnoma raqamli propisk tizimiga o'tiladi. 15-apreldan 30-aprelga qadar har qanday transport vositasidan foydalanishda raqamli propiskka ega bo'lish shart. Rossiyada koronavirus kasalligiga chalinayotgan o'zbekistonliklar soni ko'payayotgani aytilmoqda. Bir guruh ko'ngillilar ularga yordam shtabini tashkil etish harakatida. Moskvada faoliyat olib borayotgan Yuriy Zarnigor Omonullayeva bilan Skype orqali suhbatimiz ayni mavzularda bo'ldi. Zarnigor, raqamli propisk tartibiga o'tish haqida gaplashsak, bu tartib kimlarga taalluqli? Moskva shahrida yoki bo'lmasa Moskva oblastida 15-apreldan boshlab shu karantin davomida shahar bo'ylab, oblast bo'ylab harakatlanmoqchi bo'lganlarga tegishli. Ular orasida shaxsiy maqsadi bo'yicha u joy yoki bu joyga bormoqchi bo'lganlar ham yoki bo'lmasa ishga bormoqchi bo'lganlar ham hammasi bir qatorda propiskni shu raqamli ruxsatnomani rasmiylashtirishlari shart. Bunda aynan piyodalarga emas, balki transportda harakatlanayotganlar nazarda tutilgan. Misol uchun transport deganda jamoat transporti ham shaxsiy transportdan hisobga kiradi. Velosiped ham yoki bo'lmasa metro ham, elektrichka ham, mototsikl hammasi, ya'ni transport turiga kiruvchi hamma uskunalar aytaylik kiradi shu transportda harakatlanish kerak bo'lganda. Bu ruxsatnomani olish uchun qayerga murojaat qilishlari kerak? Moskva shahrini meriyasini saytida, misol uchun Moskva shahrida rasmiylashtirmoqchi bo'lsa yoki shu Moskva hukumatiga qarashli bo'lgan telefon raqamlari bor, 7 raqam shu raqam telefon orqali yoki bo'lmasam SMS orqali rasmiylashtirishlari mumkin. Oblastdagilar bo'lsa, Moskva oblasti bo'yicha hukumat ilova tashkil qilgan, shu ilovadan foydalanib, o'zlarining telefonlariga yuklab, ruxsatnoma uchun kerakli ma'lumotlarni kirgizib, rasmiylashtirishlari mumkin hozir. Dastlabki bir necha soatning ichida 800 mingdan ortiq odam murojaat qilgan. Shunday tig'iz vaziyatda migrantlarning ruxsatnoma olish imkoni qanchalik? Bugun 13-aprel holatiga mana shu tizim ishga tushishi bilan ertalabki soat 8dan aytaylik kunning ikkinchi yarmigacha texnik nosozlik tufayli hech qaysi bir ilova orqali ham sayt orqali ham telefon raqamlari orqali ham mana shu ruxsatnomani rasmiylashtirish imkoni bo'lmadi. Aytmoqchi bo'lganim, Moskva shahrini o'zida 3 millionta odam taxminan 3 milliondan sal ko'proq deyiladi. Birinchi ehtiyojlik xizmat ko'rsatish yoki bo'lsa tovar oldi sotisida korxonalarda ishlar ekan. Shuncha odam propiskni rasmiylashtirishi tabiiy edi. Ya'ni shuni inobatga olib, mana shunday texnik nosozliklarni oldini olishmaganidan juda ham hayronman to'g'risi, chunki majburiyat bor, lekin ruxsatnomalarni rasmiylashtirish uchun imkoniyat cheklangan. Lekin shunga qaramasdan majburiyat borligini hisobiga albatta rasmiylashtirish har bir fuqaroni o'zini bo'ynida, o'zini mas'uliyatida qolyapti. Shuning uchun rasmiylashtirishga mana shu texnik nosozlik bartaraf bo'lishini kutib, texnik nosozlik bartaraf bo'lishi bilan rasmiylashtirishlari shart hisoblanadi. Lekin bitta narsa bor, hamma 15-aprelgacha rasmiylashtirish shart emas. 15-aprelgacha rasmiylashtirish shart bo'lganlar shu 15-apreldan boshlab qolgan kunlari har kuni misol uchun ishiga qatnaydiganlar. Lekin bir martalik, misol uchun bir marta chiqishlik maqsadi borlar, aytaylik vokzalga bormoqchi yoki boshqa joyga ko'chmoqchilar bo'lishi mumkin, ya'ni bir kunlik maqsadi xolos, bir marta chiqish. Mana shunday bir marta chiqishlik maqsadi bo'lsa, unda chiqishidan avval, aytaylik 21-aprel kuni vokzalga bormoqchi. Shu vokzalga chiqishidan avval, ketishidan avval shu ilova orqali yoki bo'lmasam sayt orqali ruxsatnomani rasmiylashtirib olsa bo'ladi. 15-aprel albatta rasmiylashtirish shart degan narsa yo'q. BBC O'zbek xizmatini video lavhalarini yoki maqolalarini ostida izohlarda ko'plab o'zbekistonliklar koronavirusga chalinganligi haqida ma'lumotlar kelib tushyapti yoki o'zlari yoki qo'shnilari, yaqinlari mana shunday ma'lumotlarni statistik manbasini ma'lumotini topishni imkoni bo'lmadi. Bu ma'lumotlar hali hech qayerda qayd ham etilmayapti. Sizlarga kelib tushgan ma'lumotlar qanday koronavirusga chalingan o'zbekistonliklar soni bo'yicha? Men har kunlik murojaatlarimni 10%i, balki ko'proqdir, 10% aynan koronavirus alomatlari bor bo'lgan mehnat muhojirlaridan bo'lyapti. Kimdir o'zidagi alomatlar orqali, kimdir shu alomati bor sheriklariga yoki bo'lmasa hamkasblariga yordam berish maqsadida telefon qiladi. Nima qilish kerak? Yo'l-yo'riq ko'rsating, kimga qayerga telefon qilaylik degan maqsadda. Hozir nafaqat nechta migrant koronavirusga chalingani haqida statistika yo'q, chunki bunday statistika yuritilmayapti. Balki qancha mehnat
muhojiri mana shunday koronavirusga chalinganligini aniq tasdiqlovchi yoki bo'lmasa koronavirusga chalinganligi mumkinligini aniqlanishini o'zi ham yo'q. Misol uchun mehnat muhojirlarini test qilish yoki bo'lmasa ularni simptomli ravishda alomatlari orqali bir tibbiy ko'rikdan o'tkazish kabi tadbirlar uyushtirilgani yo'q. Bu degani nechta mehnat muhojiri o'zi bilmagan holda balki koronavirusga chalingandir. Buni ham bilmaymiz aniq. Lekin murojaatlarimizga qaraganda bizga kelib tushgan murojaatlarga shaxsan o'zimga kelib tushgan muhojirlaridan bo'lgan murojaatlarga qaraganda koronavirus alomatlari bor bo'lgan fuqarolarni chet davlat fuqarolarini oldida eng katta muammo bu tibbiy xizmat muammosi. Chunki hozir tez tibbiy yordam shunchalik yuklanganki ular bir martada telefon qilib chaqirganingizda yetib kelishi qiyin bo'lyapti. Man o'zim eng ko'p qiynalganim mana 7 marta Moskva shahrini janubidagi bir mehnat muhojiriga tibbiy xizmat yordamini chaqirishga juda ham qiynaldim. 7 marta telefon qilishimga to'g'ri keldi. Shunda ham kelib, isitmalarini o'lchab, tekshirib, uyidan ko'chaga chiqmaslikni buyurib ketdi. Hech qanday test bo'lgani yo'q, lekin ertasi kuni poliklinikaga borib, koronavirusga test topshirish kerakligini maslahat berib ketdi. Endi ertasi kuni koronavirus uchun poliklinikaga borganda bo'lsa, u poliklinikadagilar registratsiya bo'yicha poliklinikaga keldimi yo'qmi buni tekshirishgan va mehnat muhojiri registratsiya bo'yicha koronavirusni tekshirishga kelmaganligi uchun, ya'ni boshqa poliklinikaga kelgani uchun qaytarib yuborishgan. Yoki bo'lmasa boshqa muammo bor. Sug'urta ma'lumotlarini so'rashyapti. Poliklinikaga borganda sug'urtani, ya'ni strahovkani ma'lumotlarini so'rashyapti. Strahovkasi yo'q bo'lganlarchi. Yoki bo'lmasa mana homilador bir ayol bugungi holat shifoxonaga borgan shifoxonada uni pasporti yo'qligi uchun adashmasam 2 soatcha eshik tagida turgan qaytarib olgan. 2 soat pasporti yo'qligi uchun 39 isitma bilan homilador ayol. Albatta telefon qilib uni olib qolishlariga erishdik, lekin shunda ham 2 soat uni atrofida nechta odam bo'lgan, nechta odam bilan muloqotda bo'lgan, haqiqatdan agar koronavirus bo'lgan bo'lsa, agar bo'lmagan bo'lsa balki yuqtirib olgandir. Misol uchunda shu 2 vaqt davomida aytmoqchi bo'lgan mehnat muhojiri tibbiy xizmatga bo'lgan huquqi Rossiya fuqarolari bilan hozir teng bo'lmagani uchun o'zini sog'ligini birinchi navbatda mehnat muhojirlari xatarga qo'yyapti. Hozirgi sharoitda ularni mehnat muhojirlarini tibbiyotga bo'lgan huquqlarini Rossiya fuqarolariga tenglashtirish kerak. Tushunarli, yana bir ma'lumotlar shu manzarada yangrayaptiki, o'zbekistonlik yoki markaziy osiyolik muhojirlar orasida hatto koronavirus kasalligidan vafot etganlar soni boru, ammo yashirilyapti degan bu so'zlarda qanchalik haqiqat bor? Menga bo'lgan murojaatlar orasida ham shunaqa gumon bilan telefon qilayotganlar bo'ldi. Lekin albatta bizga aniq koronavirusdan vafot etdi deb biror bir shifokor qog'oz bermaguncha yoki bo'lmasa shifoxona buni tasdiqlamaguncha bunaqa deyishga bizni qonunan isbotimiz yo'q, haqqimiz yo'q. Shuning uchun unaqa deya olmaymiz, tasdiqi bo'lmaganligi uchun. Lekin Tojikiston fuqarolari mehnat muhojirlari orasida koronavirus tufayli vafot etganlar bo'ldi degan mazmunda ommaviy axborot vositalarida xabar o'qidik va bu degani Tojikiston fuqarolarining orasida koronavirusdan vafot etgani tasdiqlandi degani. Endi bu faqatgina Tojikiston fuqarolarining muammosi emas, balki birinchi tasdiqlar bor va bu mehnat muhojirlarining orasida koronavirusni keng tarqalishini oldini olish kerak, bunga yetarlicha jiddiy e'tibor qaratish kerak degan gap aslida. Hozir bu masalada aynan bir idora shug'ullanmaganligi uchun, misol uchun elchixonalar o'zlarini fuqarolar bilan shug'ullanyapti, lekin keng miqyosda bu masalalar ko'rilgani yo'q. Shuning uchun hozir biz huquq himoyachilarini, faollarini, yuristlarni, nodavlat notijorat tashkilotlarini migrantlar bilan ishlaydigan oldimizda turgan bir katta loyihamiz bor. Shu loyihani ustida ishlayapmiz va bu loyihani qo'llab-quvvatlagani uchun shu Tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga ham katta rahmat aytamiz. Birinchilardan bo'lib qo'llab-quvvatlashdi. Maqsadimiz shu mehnat muhojirlarini orasida koronavirus alomatlari bo'lsa yoki tasdiqlangan bo'lsa ularga yordam berish. Qanday yordam? Birinchi navbatda bunaqa fuqarolar izolyatsiya bo'lish kerak, yashab turgan joyda ko'chaga chiqmasliklari kerak. Birorta mehnat muhojiri yolg'iz o'zi yashamaydi. Albatta uni sheriklari bor xonadonida. Mana shu sheriklari ham hech qayerga chiqmasligi kerak degani. Hech qayerga chiqmasa ularni xarajatlari bor. Oziq-ovqat masalasi, antiseptik va hokazo, paratsetamol kabi tibbiy xarajatlari yoki bo'lmasam patentlari, uy ijarasi va hokazo.
bu xizmat xarajatlarni oziq ovqati bilan birgalikda albatta ta'minlanishiga qo'limizdan kelgan yordamni bermoqchimiz. Shuning uchun mana shu loyiha hozir takomillashish jarayonida yaqin kunlarda ko'ngilliklarni birlashtirib, yordam bermoqchi bo'lganlarni birlashtirib, shu loyihani yo'lga qo'yamiz degan umiddaman.